Assalomu alaykum, Ali Education YouTube kuzatuvchilari. Men Ali Education o'quv markazi filiali ingliz tili o'qituvchisi Murodova Mazmuna bo'laman. Bugun sizlar bilan biz wish gaplarini o'tamiz. Xo'sh, wish gaplar o'zi nima? Wish gap bu o'zbek tilida istak gap hisoblanadi. Misol uchun biz orzu qilganimizda yoki hayol surganimizda odatda bu gaplarni ishlatamiz. Misol keltiradigan bo'lsam, qaniydi menda mana shu mashinadan bo'lsa yoki qaniydi men o'qishga budjet asosida o'qishga kirsam kabi misollar bo'lishi mumkin. Ingliz tilida wish gap 3ta zamonga ega. Birinchisi present simple'dan boshlaymiz. Uni strukturasi quyidagicha: subject, wish that, subject va past simple. Bu yerda subject ega, wish that bu ya'ni wish gapimizning strukturasi. İkincisi bu subjectimiz ikinci ega va undan keyin possible ya'ni bu o'tgan oddiy zamonda ishlatamiz. Misol uchun I wish that I bought this book. Qaniydi bu kitobni sotib olsam. Buni strukturasi quyidagicha ketyapti, ya'ni mana ko'rganimizdek subjectdan keyin ega, ya'ni I bo'lyapti. Wish that mana buni nima uchun men qavsda yozdim? Chunki bu ishlatsak ham bo'ladi, ishlatmasak ham noto'g'ri hisoblanmaydi. Undan keyingi egamiz mana bu. Undan keyin bizlar past simple ishlatamiz dedik. Mana shu bottimiz o'tgan zamonda keldi. Qolgan object esa this book hisoblanadi. Ikkinchi shakli past simple. Uning strukturasi quyidagicha bo'ladi. Subject plus wish that plus subject could have verb 3 va past perfect. Biz could have verb 3ni qanday holatlarda ishlatamiz? Ya'ni o'tgan zamonda biror bir ish harakat imkoniyatimiz bo'lgan bajarishga o'sha harakatni, lekin umuman bajarilmay qolgan holatlarda, ya'ni qobiliyatni ifodalaganda could have verb 3ni ishlatamiz. Qolgan barcha holatlarda past perfect ishlatiladi. Misol uchun I wish that you had translated this text yesterday. Qani desin, kecha bu tekstni tarjima qilganingda. Va oxirgi zamonimiz bu future simple edi. Uning strukturasi quyidagicha: subject plus wish that plus subject would verb 1 yoki verb verb ing. Asosiy struktura bu yerda would verb 1 hisoblanadi. Qolgan holatlarda bizlar verb verb ing ni ishlatishimiz mumkin, ya'ni qanday holatda? Ya'ni kelasi zamonda davomiy etib kelayotgan harakatlarga ishlatamiz. Qolganida esa would verb 1. Misol uchun I wish that you I would have a new car. Qani edi men yangi mashina sotib olsaydim. Hozir biz sizlar bilan wish gapning 3ta strukturasini, ya'ni 3ta zamonini ko'rib chiqdik. Endi ularni bir-biridan farqini ajratamiz. Ya'ni prezentda biz aynan hozir qilayotgan bo'lamiz. Pastda esa o'tgan zamonda bajarilmay qolganda future, ya'ni kelasi deb nomi bilan aytib o'tiribdi. Kelasi zamonda hali bo'lmagan harakat yoki orzu hayolimizda bo'layotgan harakatlarda ishlatamiz. Bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar darsimiz sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga a'zo bo'lib, like bosishni unutmang va Ali Education o'quv markaziga marhamat.